Hilol Media Markazi taqdim etadi. Har bir bolada bir daho yashiringan. Uning kim bo'lib yetishishi esa kattalarning munosabati va tarbiyasi mahsulidir. Ushbu audio kitob komil farzandlarni yetishtirish maqsadida tayyorlandi. Audioni tinglab siz bola tarbiyasiga oid oddiy va tushunarli usullar bilan tanishasiz. O'z farzandining kelajagi uchun qayg'uradigan barcha ota-onalarga mo'ljallangan Sirojiddin Muhammad ijrosidagi 3dan keyin kech audio kitobi. Islomuz radiosi va Islomuz portalining ijtimoiy tarmoqlarida tinglang. Masaru Ibuka 3dan keyin kech.